Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona laykingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Dybala Al-Hilol taklifini rad etdi. Roma hujumchisi Paulo Dybala Saudiya Arabistoniga o'tishdan bosh tortdi. El Messenger xabariga ko'ra, 29 yoshli futbolchining transferiga Al-Hilol klubi qiziqish bildirgan. Klub rimliklarga 12 million yevro tovon puli to'lashga tayyor edi va futbolchining o'ziga maoshini sezilarli darajada oshirish taklifini ma'lum qilgan. Roma da argentinalik futbolchi yiliga 6 million yevro maosh oladi, biroq Dybala bu taklifni rad etdi, chunki u Rim jamoasida qolish niyatida. Argentinalik futbolchi 2022-yilning yozidan buyon Romada o'ynamoqda. Shartnomasi 2025-yilning yoziga qadar amal qiladi. 2022-2023 mavsumda u jamoa safida 38 ta o'yinda maydonga tushib, 18 ta gol urdi va 8 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Simirmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga Genshin tabletkalari bezarar. Nalichida bor, zakaz berish uchun silkada nomerlar bor. 2 oy davomida 15 kilogacha massa beradi. Moskvada metro avtozavodki, Sankt-Peterburgda Sidney Plochd metro, Sadovoy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodki 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Inter Lukaku uchun Chelsea'ga qancha taklif qilishi ma'lum bo'ldi. Chelsea hujumchisi Romelu Lukaku Interga qaytishi mumkin. Gazeta dello Sport xabariga ko'ra, milanliklar 30 yoshli belgiyalik uchun London klubiga 30 million yevro taklif qilmoqda. Futbolchining o'zi faoliyatini Interda davom ettirish istagini bildirgan. Hujumchi 2022-2023 mavsumini Interda ijara asosida o'tkazdi. U barcha musobaqalarda 37 ta o'yinda maydonga tushib, 14 ta gol urdi va 7 ta golli uzatmani amalga oshirdi. An-Nasr Mane bilan yangi muzokaralarni boshladi. Bavariya vengeri Sadio Mane yozda Saudiya Arabistoniga ko'chib o'tishi mumkin. Bayer Germaniya portalining xabar berishicha, An-Nasr 31 yoshli futbolchi bilan muzokaralarni boshlagan. Bir necha hafta oldin senegallik venger bu variantdan voz kechgan. Avvalroq Saudiya Arabistoni suveren jamg'armasi Manega istalgan jamoaga transfer qilishga tayyorligi haqida ham ma'lumotlar paydo bo'lgan edi. Bavariya Sadioni o'tgan yozda Liverpuldan 32 million yevro evaziga sotib olgandi. Mavsumda 38 ta o'yin o'tkazib, 12 ta gol va 6 ta golli uzatmani amalga oshirgan. Manchester United'ning De Gea bilan tuzgan shartnomasi nihoyasiga yetdi va ayni paytda paxtakor darvozaboni Sanjar Quvvatov o'zining Instagram'dagi sahifasida Manchesterda ekanligini tasdiqlovchi selfini joyladi. Tasodifmikan, bilmadik. Xullas karom, Sanjar Quvvatov bu bilan nimaga ishora qilmoqda? Siz nima deb o'ylaysiz, aziz obunachilar? Rasman, Gerard ham Saudi klubida ish boshladi. Saudi Arabistoni klub matbuot xizmati xabariga ko'ra, Aston Villa sobiq bosh murabbiyi Steven Gerard Al-Ittifoq bosh murabbiy lavozimini egalladi. Gerardning so'nggi ish joyi o'tgan yilning oktyabrda tark etgan Aston Villa bo'lgan. Bungacha 43 yoshli angliyalik mutaxassis Rangersni boshqargan va Liverpool tizimida ishlagan. 2022-2023 mavsumida Al-Ittifoq Saudi Arabistoni chempionati turnir jadvalida 7-chi o'rinni egalladi. Angliya Premier Ligasi klubi Romaga taklif yubormoqchi. Roma himoyasi Roger Ibanez Azeriyani Angliya Premier Ligasiga almashtirishi mumkin. Carriera dello Sport xabariga ko'ra, futbolchining xizmatlariga Aston Villa qiziqish bildirmoqda. Birmingham klubi rahbariyati 24 yoshli futbolchining transfer bo'yicha bordlarga rasmiy taklif yubormoqchi. Roma esa futbolchini 25-30 million yevroga baholamoqda. Ma'lumot uchun, braziliyalik futbolchi Rim klubida 2021-yilning yozidan buyon o'ynab kelmoqda. Uning poytaxtliklar bilan shartnomasi 2025-yilning iyun oyi oxirigacha amal qiladi. Ibanez Italiya chempionatining so'nggi mavsumida 33 ta o'yin o'tkazib, 3 ta gol urdi va 9 ta sariq kartochka oldi va 1 marta maydondan chetlatildi. Roma jamoasi hali Shomurodov bo'yicha Galatasaraydan rasmiy taklif olmagan. C klubiga yaqin manbadan ma'lum bo'lishicha, Italiyaning Roma klubi hujumchi Eldor Shomurodovni ijaraga berish borasida hozircha rasmiy taklif olgani yo'q, biroq bosh murabbiy Jose Mourinho hamyurtimizga faqat zaxira o'yinchi sifatida ishonayotgani ma'lum bo'lgan. Avvalroq Fotospor nashri Galatasaray Romaga rasmiy taklif yuborgani haqida xabar bergan edi. 2022-2023 mavsumida Shomurodov barcha musobaqalarda 24 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urdi va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qildi.